shaharning eng mashhur faylasuflarining o'nlab kitoblaridan topolmagan fikri nigohida chekka bir qishloqning oddiy sardaroshi yoki etik do'zini og'zidan eshitib qolsang, Allohning qudrati yana bir bor lol qolasan. uzshow.com taqdim etadi. Davlat so'ra Xudodan. Davlat beradi bir kun. Omad so'ra Xudodan. Omad beradi bir kun. Topilmay panohlaring. Ko'paysa gunohlaring. Shafqat so'ra Xudodan. Jannat beradi bir kun. Kunlaring o'tmay qolsa. Yashaging kelmay qolsa, maqsad so'ra Xudodan. Qismat beradi bir kun. Boshing chiqmay kulfatdan. Charchasang har illatdan. Niyat so'ra Xudodan. Ne'mat beradi bir kun. Otni egarlamoqqa, cho'qqilardan o'zmoqqa hikmat so'ra Xudodan. Fursat beradi bir kun. Keraksiz pul tillodan. Yurakdagi o't afzal bir dard so'ra Xudodan. Jur'at beradi bir kun.